Oton. Ha, keldinglarmi? Men chaqirding. Men senga ko'proq odam olib ketdim-ku, Kamil. Adajon boshqa hech kimni tanimayman. Ko'proq odamni nima qilasan, tejlaymi? Ada, hozir ishonch do'konlarida tashabbuskor mijoz degan super aksiya ketyapti. Siz bo'lmasa qarindoshlarni olib kelishing kerak edi, borum. Qarindoshlarni boshingga o'rasam, men keldim-ku, qanaqa aksiya? Ada, ishonch do'koniga o'zingiz bilan bitta mijoz qo'shib olib kelsangiz, har bitta olib kelgan mijozingiz uchun 60 ming so'mdan beradi. 11-inchi mijozdan boshlab 70 ming so'm, 21-inchi mijozdan boshlab 80 ming so'm, 31-inchi mijozdan boshlab 90 ming so'm, 40 dan oshgandagi ada 100 ming so'mdan beradi har bitta mijoz uchun. Agar siz 5 ta mijoz olib kelsangiz, sovrinli o'yin ishtirokchisiga aylanasiz. U yerda ham qimmatbaho sovrin yutib olishingiz mumkin va 100 ming so'mli bo'lasiz har bitta mijozingizdan. Oilaviy biznes qilaylik deyapmanmi? O'chir ovozingni. Buna qishlarga aralashma. Tushundingmi? Tur yoqdan bu yerdan. Nima adamlar olib kelasan? Meni tinish bilish yo'q. Xullas qarindoshlar, ishonch do'konlaridagi aksiya 6-dekabrdan 2024 yilning 29 fevraliga qadar davom etadi. Kimga qo'shimcha ma'lumot kerak bo'lsa, mana silkasini tashadim. O'zim sizlarni olib borib o'zim olib chiqib qo'yaman.